jinni to'plangan xotinlar bola baqaralar uylariga duch kelgan tomonlarga qochishdi faqatgina ko'chadagi vodoпod jumragidan chelaklarga suv to'ldirilayotgan kelinchak parvoy palak edi panaroqqa qochib koç, ulgurgan qo'shnilar har qancha imlashmasin u tushunmadi bu mahallaga tushganiga atigi bir hafta bo'lib hali mahalla odamlarini yaxshi bilmas jinni kelyapti deb qochishganida u shirin xayol og'ushida edi o'lgan chelaklarni ko'tarishi bilan yonida turgan notanish qariyaga ko'zi tushdi uyalib qo'lidagilarni yerga qo'ydi yelkasiga tashlangan oppoq ro'molini boshiga tashlab assalomu alaykum deb kelinchaklarga xos nazokatu ibo bilan salom berdi kim bu nega qochmadi mazza qilib so'kmoqchi edi yu bu nozani parvo qilmasa boshqalarga o'xshab kalaka him qilmayapti qo'rqmayaptimi tavba shunaqasiyam bo'larkanda miyasida savollar g'ujg'on ammo javob topishga ojiz edi baribir kimdir seni odam qatorida ko'rsa boshqacha bo'larkan qattiq ta'sirlanib ko'zlariga yosh to'ldi vaalaykum assalom qizim ko'p yashang dedida de, yanoqlariga quyilayotgan yoshni artar ekan yo'lida davom de etdi mahallada yangi gap tarqaldi jinni borku falonchining keliniga so'kinmadi voy bir og'iz uyat ham gap aytmadi ya hattoki salomiga alik oldi o'z ko'zim bilan ko'rdim krantdan suv olayotgandi kelinchakning hurmati oshdi shirin so'zgina ekan telbani ham eritdi ya deb maqtashdi u endi faqat shu ko'chadan yurar hech kimga so'kinmas ba'zan undan tobora hayiqmayotgan churvaqalarga qo'shilib kechgacha o'ynardi aslida esa kelinchak ko'rinib salom bergachgina quvonib sakrab sakrab qishloq chetidagi kulbasiga ravona bo'lishni hamma yaxshi bilardi aqli zaifning davosi yo'q deydilar ammo bu gap yolg'on ekan u o'nglana boshladi egnidagi uvatalar osilgan jandasidan tashlab oxorli kiyimlarini kiydi uni avval tanimay qochishmadi so'ng tanib ham qochmaydigan bo'lishdi jinnining ham ismi borligi qachondir yolg'iz bolasi avtohalokatda o'lgan obid ota ekani odamlarning yodiga tushdi kelinchakka taqlid qilib assalomu alaykum ota deb salom bera boshlaganlar ham ko'payib qoldi kelinchak o'g'illi bo'lganida ham hammadan ko'p u quvondi ko'z yoshlari oppoq soqoliga to'kilib duo qildi iloyim rizqi bilan bergan bo'lsin 'dayuning binoyidek duo qilayotganini ko'rgan odamlar shirin so'zning qudratiga yana bir bor tasannolar aytib omin deb yuzlariga fotiha tortishdi u endi bu ko'chaga yanada serqatnov injiq qaynonaning irganib hayhaylashiga ham qaramay kajavachada yotgan chillasi chiqqan go'dakni olib erkalatar aylantirar edi oradan hech qancha ham o'tmay kelinchak ham chaqaloq ham ko'rinmay qolishdi u darvoza oldida poylar ichkariga kirishga haddi sig'masdi bir oy shu tahlid o'tdi axiri chidamay qo'shnilardan so'radi kelinni arzimagan mayda chuyda gaplar bilan ketkazib yuborishdi ota o'g'lini esa yana uylantirarmish u qolganini eshitmadi miyasi karaxt bo'lib guvillab ketdi so'ng darvozasini mushtlab ha esi yo'q jinnilara deb o'kirib yubordi muazzam ibrohimova